Assalomu alaykum, assalomu alaykum, kanalimiz ashaddiy obunachilari. Bugun bizga boladan ajragan qisir so'lug'lar so'ragan obunachilarimizga o'ta suyalik suyalik variantlardan keldi. Yunglari olingan, ukol dori vaksinalar qilingan versiyasidan keldi akalar mana. Narxlari ham qulay narxda, donaga ham, optimga ham bitta narx bo'ladi bizda. 2 million 600 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastavkalar xizmatlari bor. Kelgan joyingizga dastavka qilib beramiz. Shartlari qo'raga kelib, yoqtirib, o'zingiz ko'rasiz, keyin kelib yoqtirib olasiz. Lokatsiyalar tashlab beriladi, Xudo xohlasa. O'zi to'lab ketadigan versiyasida akalar mana. Yoshlari ikkita, uchtadan tuqqan, bo'ylari 75 plyus. Ayb nuqsoni yo'q. Sal ariqroq xolos. O'sha yemlab boqaman degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz.